Arzon narxda Matiz topib qo'ydim. Mashinamiz 2007-yil. Краска lari полный освежить hisoblayverasizlar. Oldi orqa печать mashinamizni. Mashina motor ходовой da umuman ishi yo'q. Ledlarigacha bor, туманный larigacha bor. Туманный lari ham led. Mashinamiz balon holatlari yaxshi. Espero kalpaklarda boricha qo'yyapmiz. Мойка qilmasdan. Mashinalar qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Tiniq holatda mashina. Spark сиденья lar. Nexia rul, Evacor Pori, Bluetooth smartphone. Qiladigan ishi yo'q mashinamizni. Mashina 202 ming yurgan. Bitta qiladigan, yana shu salon боковой da qo'yib olsalar ham bo'ldi. Eshiklar аквапринт bo'lgan. Evacor Pori'lari bor. To'rtta eshik шумка. Mashinamizni olasi minasiz. Metanda mashinamiz. Temir metanda. Holat ideal. Sariq yo'q mashinamizni. Gerbli bo'ylargacha bor. Narxi 2700 deyaptilar. Oxiri. Undan o'tib bera olmaymiz. Borini qo'ydik. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Egalarini nomerini pastda qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin.